Bunday mazali salatni tayyorlash uchun atigi 4 tagina masalliq ketadi. Cherry pomidorlarni o'rtasidan bo'lib chiqamiz. Rayhonni maydalab to'g'rab olamiz. To'g'ralgan masalliqlarimizni idishga solib olamiz. Endi navbat avokadoga. Avokadoni yaxshilab artib, uni ham o'rtacha kattalikda to'g'rab olamiz. Bu salatni ta'mi shu avokado bilan o'zgacha bo'ladi. Endi mozzarella sirimizni solamiz. Zaytun yog'i qo'shib, tabga ko'ra tuz solib, yaxshilab aralashtirib, dasturxonga svejiylikda tortamiz. Bu salatni ta'mi takrorlanmas, juda ham mazali. Albatta tayyorlab ko'ring, yoqimli ishtaha.